Endi jamiyatda ba'zi holatlar uchraydi. Diniy bilim yetarli bo'lmagan, umuman diniy sohadan umuman yiroq bo'lgan ba'zi kishilar ham din haqida unga bunga o'zicha falon bo'ladi, bu ish falon bo'ladi deb gapirishi, din haqida hukm chiqarishi, buni oqibati qanday bo'ladi? Buni oqibati o'sha yuqorida aytganimizdek, ham o'zini gunohini, ham unga so'ziga amal qilgan odamning gunohini o'ziga yuklab olishi bo'ladi. Uni eng yomon oqibati shu. Ertaga ham o'zini gunohi, ham bunga amal qilgan, uni gapiga amal qilib yo'ldan adashgan, noto'g'ri ish qilgan odamning gunohi uni bo'yniga yuklanib qoladi. Shuning uchun Imom Malik aytardiki, bular savol so'rab kelgan odamlarga birdan javob berishdan tiyilishlarini nima so'rashganda, men o'zimni shu do'zaxga ko'prik deb hisoblab ko'raman. Mana bu bizni bu odamlar do'zaxga ko'prik qilyapti. Agar biz to'g'ri javob bersak, hammaga yaxshi, noto'g'ri javob bersak biz boshimiz baloga qoladi degan ma'noda aytadilarki, oldin men shuni o'ylab ko'raman. Shuni javobini to'g'ri javob bera olamanmi, yo'qmi? Uni savol gunohi javobgarligini bo'ynimga ola olamanmi, yo'qmi? Shuncha o'ylab ko'raman der ekanlar-da. Demak, mana bu ko'rganimizdek jamiyatdagi ham endi diniy tomondan o'zaro tushunmovchiliklar kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi endi. Yana bu ham ixtilofga borsa, bu ham urush janjalga borsa, yana o'sha gunohlar shu fatvo bergan odam, noto'g'ri fatvo bergan, ilmsizlik bilan fatvo bergan odamning boshiga keladi.